Benjamin Marseille. Otajon. Murat hokimni Shuhrat Abdurahmonovga alohida rahmat aytamiz. Xudo xohlasa doim qachon bo'ydi yetib kelsa shunaqa e'tiborsiz qoldirmaydi. Alohida rahmat aytamiz. Lekin hammaga kecha mana UFC'da bo'lgan jangdan keyin yaxshi kutib olishdi. Mana anjoyin keldi. Birinchi o'rinda muhtaram prezidentimizga rahmat aytaman. Viloyat hokimimiz Shuhrat Abdurahmonovga har doim yutib kelsam e'tibordan chetda qoldirmaydi. Bu safar ham mana uy bilan uy sovg'a qildi. Xudo xohlasa viloyat hokimimiz Shuhrat Abdurahmonovga alohida rahmat aytamiz. Doim sog' bo'lsin. İnşallah bundan keyin ham lakansa bosamiz.